muxlislari. 2025 yil 7-iyun futbol bo'yicha Sahra Kubogi bo'lib o'tdi. Unda Sahraning Kattasoy, Aslonobod, Teraksoy, Oqtosh, Langar, Iqlol, Buloqboshi, Suyurma qishloqlaridan firma jamoalar yillar jamoalari munosib qatnashdi. Sahra Kubogida o'zining ajoyib yetakchilik jamoani oldinga tortish, jamoaviy o'yin ko'pirarlik qobiliyatlariga munosib ko'rsatgan yaxshi o'yinchi deb Saidov Sulaymon ushbu oltin to'p mukofoti bilan taqdirlandi. Bunday bar buni. Oltin to'p ko'rsat. Rasmga o'tirsin-da video. Shu chempionatda yana Aslonobod qishlog'idan eng yaxshi o'yinchi Saidov Abdulloh. Bu chempionatda Sahra Kubogi o'zining ajoyib eng yosh o'yinchi deb Aliqulov Sobitjon. Yil 8-iyunga o'tdi endi. Yarısı 12'de o'tdi soat. Mega futbol bo'yicha Qurbon hayiti bayrami munosabati bilan Sahra qishlog'i Kattasoy, Aslonobod, Teraksoy qishloqlari, Oqtosh, Langar qishloqlari o'rtasida Sahra Kubogi bo'lib o'tdi. Sahraning birinchi o'rinni egallagan Aslonobod qishlog'i ushbu haqli yorliq bilan taqdirlanadi. Chappan bo'ladi. Tabriklaymiz. Nasrni ko'tarmoqchimiz deb oxirida berdi. Ya. U berdi oxirida berdi. taxlangani bo'yicha ketyapti. Davay, bosyapsiz, zo'r ketyapti. Ikkinchi o'rinda Kattasoy 2 jamoasi. Ikkinchi o'rinda Kattasoy. Shu chempionatda eng yaxshi himoyachi deb Nazarov Shohrux. Men buni tushunmam, puskachmi? Eng chiroyli gol deb Qodirqulov Ilyos. Qaysi gollarda o'zgarmas? Bizga birini olmaydi nasrni. Eng zo'r yosh futbolchi mukofoti Qilichov Behruz. Eng ko'p shu chempionatda eng ko'p gol urgan oltin butsa mukofoti bilan Aliqulov Sobitjon. Chempionatda darvozadan Marqulov Anvar aka. Men bizni tabriklayman. Bayram hammaga katta rahmat.